Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mana bugun bizlar ishimiz avjida. Xudo xohlasa, mana atmosferani qarang. Mana atmosferani qaranglar. O'rtoqlar, bizlarda aksiya ketyapti, bilasizlar a? 10 ta qiyma shashlik olganga bitta qiyma bonus. Noni, choyi ichida. Shashliklarimizga kelsak, mana. Oh, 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 oh. Nima deyapti shashliklarimiz? Bitta ko'rsatib yuboring kattaligini. Mana, o'rtoqlar, mana. Nur kafesidagi shashliklar. Oh, oh, oh. Halol kelaverasizlar, mana. Shashliklarimni xo'jayinini o'zi qiladilar. Mana. Mana, ko'ring. Ko'rdingizmi qanaqa shashlik? O'rtoqlar, bizlar mana 24 ga 7 ishlayaptik. Kelaverasizlar. Bonuslarimiz ishlayapti. Oshlarimiz 25 mingdan. Noni, choyi, salati ichida. Har kun soat 12 da osh. Oshlarimiz achchiq osh, to'y osh, zig'ir osh, o'rtoqlar. Mana xo'jayinim o'zlari qiladi oshni ham. Bizlar xalq uchun ishlagani kelganmiz, o'rtoqlar. Yangi Bozorli, Parkent, hammalaringni kutib qolaman. Aksiya o'ynalyapti, o'rtoqlar. Kelaverasizlar. Manzarani qaranglar, mana manzarani qaranglar. Ajoyibligini qaranglar. Oh, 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 oh. Mazza qilib dam olib ketadigan joylar. Akalar, singillar, kutib qolaman.